Amir, assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar va haqiqiy chorva qo'y qo'zi Tojikiston hisori qo'zi qo'chqor ishqibozlari. Barchangizga kun xayrli bo'lsin deya bugun hafta kuniga seshanba 22-noyabr biz turgan joy Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devut Excel oldidan sizlarga o'z videolarimizni taqdim etib boryapmiz. Ya'ni bahorgi qo'zi sezon keldi qadrli obunachilar. Xudo xolasa mana shu video davomida mana shu qo'ylarimizni eng arzon narxida olmoqchi bo'lgan akalarimiz uchun 35 bosh qo'zi qo'chqorlarimiz yetib kelgan. Xudo xolasa mana shularda narx-navolari, yeb ichishlari qanday, shular haqida sizlarga batafsil ma'lumot berishga harakat qilamiz. Va albatta sizlardan like bosib kanalimizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Agarda siz bizning kanalimizga mehmon bo'lsangiz, o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Shunda sizlar bizga obuna bo'lasizlar va biz kirib borayotgan mana shunday chiroyli qo'ylarni birinchilardan bo'lib tomosha qilishga muvaffaq bo'lasizlar azizlar. Bo'lmasam bizdan uzoqlashmang, biz videoroligimizni boshladik. Xo'p, hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringizdek biz videolarimizni boshladik. Manzilimizni yana bir bor aytib o'tib ketamiz. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devut Excel oldidan sizlarga o'z videolarimizni taqdim etib boryapmiz. Ya'ni ko'rib turganlaringizdek toza qonli hisori qo'zi qo'chqorlarni 35 bosh nomer adinlaridan sizlarga ko'rsatib o'tyapmiz. Ya'ni ko'pchilik akalarimiz Asilbek biz endi puli balatidan olmaymiz, puli yengilidan ham biz bobidan ham olib keling degan akalarimiz uchun maxsus juda ham chiroyli holatdagi qo'zi qo'chqorlarimizni sizlarga olib keldingizlar. Ya'ni 8-9 oylik holatdagi qo'zi qo'chqorlarimiz. Qo'ying bormasa bor deydigan, xudo xolasi endigina yangi biznesni boshlayman degan akalarimizga juda ham ma'qul keladigan holatdagi qo'zi qo'chqorlarimiz kelgan. Hozir sizlarga mana shularni birma-bir ko'rsatib o'tib ketamiz. Xudo xolasi mana urug' boblaridan deysizmi, nasllikka, go'sht yo'nalishida xullas barcha-barchasiga yaraydiganlardan kelgan. Yeb ichishlari sinaldi, yana yeb ichishlariga bir hafta davomida garantiyalar beramiz. Agarda yemasa, ichmasa bu qo'ylarimizda bir nuqsoni bo'lsa, olib kelasiz, o'rniga boshqa almashtirib olib ketish imkoniyati ham mavjud azizlar. Xudo xolasa optimi bizda, ya'ni optim joyiga kelib, mana shu qo'ylarimizni olib, xudo xolasa o'ylanmasdan boqaverasizlar azizlar. Jonivorlarni qaranglar, bir-biridan go'zallaridan keldi. Qani shoshilamiz, qiziqqanlar ekraningizda raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqing va biz bilan bog'laning. O'z qo'yingizning egasi bo'lish imkoniyati faqatgina sizda. Mana qadrli obunachilar, mana qaranglar, haqiqiy simjun uzunligini qaranglar. Oyoq qo'li ham cho'ziq. Boqsa bo'ladiganlar, shapaloqlar bo'lsin. Tirsillatib laykni bosib qo'yasizlar va padlisa qilib boshqa chorva guruhlariga ham tarqatib yuborasizlar degan umiddaman. Endi bu qo'ylarimizni ming gapirib, ming maqtagandan eng asosiysi narxida. Shuning uchun sizlarga qo'yug'i, suyug'i, arig'i, semizi degandek optimiga hammasini bir joyda olaman deganlarga 2,250,000 so'mdan baho qo'ydik. Qiziqqanlar shoshilamiz. Bunday narxlar, bunday arzon qo'ylar har doim ham bo'larmi edim. Faqatgina Asilbek us kanali ashaddiy obunachilar uchun maxsus videorolik bo'lyapti. 2,250,000 so'mdan optimga hammasini bir joyda olaman deganga, agarda siz ichidan bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, o'nta tanlab olaman siz, uni holatiga qarab turib kelishtirib beriladi. O'zbekiston bo'yicha dastavkalarimiz bor. Bemalol biz bilan bog'lanib, qo'ng'iroq qilib, mana shu qo'ylarni olish imkoniyati bor. Xudo xolasa bexijolat kelaverasizlar, qadrli obunachilar. Nomer vanlaridan kelgan jonivorlar. Juda ham bo'lajalari kelibdi-da. Hurmatli obunachilar, yana bir narsani aytib o'tib ketish kerak. Sababi bu qo'ylarni hoziroq uje olib, yemni berishni boshlaveramiz. Sababi chunki bular ozgina-ozginadan yeb-yeb turgan, ya'ni quruq emas, eti arig' emas-da. Bu qo'ylarga hozirdan jichitcha, aldavalda, makka, bug'doy, arpa, kunjara, sho'rxa degandek sekin-sekin yegizib turadigan bo'lsangiz, xudo xolasa Qurbon hayitga boqaman deysizmi? Yoki bir Eksonga bir 3 oy, 4 oy, 5 oyda tayyor qilib qo'yadigan o'sha 150, 160, 180 kilogador bo'ladigan toza qonli qo'ylarimizning naslligini sizlarga ko'rsatib o'tyapmiz. Ya'ni har safarga chiqarib turgan qo'zi qo'chqonlarimizga nisbatan bular kichikroq variantdagilari. Xudo xolasa bu qo'ylarda ham puliga yarasha va albatta boqsangiz daromadni zo'r qilib beradigan qo'ylardan bo'ladi azizlar. Ekranizda raqamlar doimo sizni xizmatingizda. 2,250,000 so'mdan optimga baho qo'ydik, ya'ni 35 boshdan oshiq. Qiziqqanlar
Telegram, WhatsApp, Imo, ijtimoiy tarmoqlari orqali ham biz bilan bog'lanib, mana shu qo'ylarni olish imkoniyati bor azizlar. Xudo xolasa, barcha xonadonda mana shunday qo'zi-qo'chqonlarimizdan eng kamida 500 ta, 600 ta, 1000 ta, 1000 tadan boqishlik nasib qilsin va albatta bizni chaqirib, Asobiy Asilbek, keling bir o'zingizdan olgan qo'ylarimizni ham bir siyomga qilib qo'ying deb ko'rishli yaxshi kunlarda, chiroyli kunlarda ko'rishli nasib qilsin deb qolamiz azizlar. Chorvadorlarni chorvasiga baraka tilaymiz. Shoshilamiz azizlar, bizni qo'llab-quvvatlab kuzatishda davom etinglar. Xudo xolasa biz sizlarga eng zo'rini, eng sifatlisini va eng arzonini ulashishdan charchamaymiz azizlar. Do'stlar, qo'limizdan kelganicha sizlarga o'z videolarimizni taqdim etib o'tdik. Agarda videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. O'zlaringizni qiziqtirgan savollarni kommentariyga yozinglar. Biz sizlarga keyingi videolarda shu kamchiliklarni to'g'rilab ketishga harakat qilamiz. Negativchi akalarimiz ham tan joni sog' bo'lsin. Va albatta o'shalarni ham xonadonda mana shunday qo'ylardan 100-100tadan boqishlik nasib qilsin deb qolamiz. Kim qilsa o'ziga qiladi. Bizga sizlar uchun, ashaddiy obunachilarimiz uchun biz charchamaymiz azizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Asosiysi o'zingizni ehtiyot qiling. Jonavorlar. Qadrli obunachilar, like bosishga arziydimi?